Haydovchilar uchun kerakli ma'lumot O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 370-sonli qarori bilan tasdiqlangan avvalgi yo'l harakati qoidalariga ko'ra yo'lovchilarni tashishda, masalan, Gentra rusumli avtomobilni oladigan bo'lsak, orqa tomoniga 3 nafar, oldi tomoniga 1 nafar yo'lovchilar o'tirgandan keyin, ya'ni qo'shimcha tarzda orqa tomoniga 12 yoshga to'lmagan bolalarni ham chiqarishga ruxsat berilar edi. Bunda yo'lovchilar bilan birgalikdagi transport vositasining umumiy vazni korxona tomonidan belgilangan ruxsat etilgan vazndan oshmasligi kerak edi. Ya'ni qo'shimcha 3 nafar, 4 nafar bolalar chiqib, yo'lovchilarning katta yoshlilarining tizzasida qo'lida ushlab ketishar edi. Bunday tartibga yangi tahrirdagi 172-sonli qaror bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarida chek qo'yildi. Yana bir misol keltirib o'tamiz. Avvalgi qoidalar bo'yicha Damas rusumli avtomobil haydovchisi transport vositasining orqa o'rindiqlarida 12 yoshga to'lmagan bolalarni 15 yoki 20 nafarlab tashishi mumkin bo'lgan. Bunda bolalarning 12 yoshga to'lmaganligi hamda yo'lovchilar bilan birgalikdagi transport vositasining umumiy vazni korxona tomonidan ruxsat etilgan belgilangan vazndan oshmaganligi inobatga olingan. Bunday tartibsiz ravishda yo'lovchilarni tashishga 172-sonli qaror bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarida chek qo'yildi va 2022-yil 1 maydan boshlab yangi tartib belgilandi. Hozirgi amaldagi yo'l harakati qoidalarining 159-bandiga ko'ra yo'lovchilar soni transport vositasining texnik tavsifnomasida ko'rsatilgan miqdordan oshmasligi kerak. Masalan, Gentra rusumli avtomobilning orqa o'rindig'iga 3 nafar yo'lovchilar uchun joy mo'ljallanganmi, boshqa yo'lovchilarni yana chiqarish taqiqlangan. Xoh ularning yoshi 12 yoshdan past yoki baland bo'lsin, buning ahamiyati yo'q. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 128-moddasiga ko'ra haydovchilarning odam tashish qoidalarini buzishi bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi miqdorida jarima solinishiga sabab bo'ladi.